Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan Sanjarbek To'lanov. Bugungi darsimizda demak effektlarda gaplashishda davom etamiz. Bu yerga 2 marta, ya'ni layerimizga 2 marta bosish orqali demak mana shunday oyni hosil qilib olsak bo'ladi. Demak bugungi darsimizda styles, blending, options, default, demak bevel, emboss, contour, texture haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi gaplashadigan narsamiz styles. Demak bu yerda Photoshopda tayyor shablonlar bor. Demak bu yer orqali chiroyli dizaynlar yaratsak bo'ladi. Mana bunday o'zimizga kerakligini tanlab olsak bo'ladi. Mana bunday juda chiroyli dizaynlar tayyor tanlab olsak bo'ladi. Keyin gaplashadigan narsamiz blending option custom. Demak bu nima qiladi? Bu xira tiniq qiladi. Demak rasmimiz xira tiniq, ya'ni tiniq rasmimizni xira qilmoqchi bo'lsak, mana shu yerdan foydalansak bo'ladi yoki xira rasmimizni tiniqlashtirmoqchi bo'lsak ham foydalansak bo'laveradi. Asosan xira qilish maqsadida bu yerdan foydalansak to'g'riroq bo'ladi. Keyin gaplashadigan narsamiz bevel emboss. Demak bevel emboss nima qiladi? Bevel embossdan mana shunday bu yerga rangi tanlanadi va mana shunday chekka tomon mana shunday dizayn yaratsak bo'ladi. Hop. Hammasini demak o'zimizga kerakli ko'rinishiga mana shunday qilib keltirib olsak bo'ladi. Keyin gaplashadigan narsamiz contour. Demak contour nima qiladi? Hop. Bu yerda ma'lum bir funksiyalar bor. Mana shunday tarzda ta'sir ettirsak bo'ladi bu funksiyalar orqali. Keyingi texture. Demak textureda nima qiladi? Textureda mana shunday Photoshopda shablonlar bor. Demak o'zimizga kerakligini tanlab olib, mana shunday qilib o'zgartirsak bo'laveradi. Demak har birining o'ziga xos funksiyalari bor, ya'ni har bir o'ziga xos kerakli joylari bor. Demak har birini bilishimiz kerak bo'ladi. Demak stylesda gaplashib ham o'tdik. Bu yerda mana shunday qilib o'zgartirib qo'ysak bo'lar ekan. Demak bugungi darsimizda mana shular edi. Ya'ni bu bo'limimizda hammasi haqida gaplashib o'tdik azizlar. Sizlar bilan Sanjarbek To'lanov bo'ldi. Videomiz yoqqan bo'lsa like tugmasini bosishni unutmang do'stlar. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' omonlikda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'ling do'stlar.